Hop demek endi 11-ci misolimizda aytilyapti. Agar deyapti, tangeniz ko'paygan kosinus 0 dan katta bo'lsa, alfa burchak qaysi chorakka tegishli deyilyapti. Tangeniz alfa degani nima degani edi? Sinus alfa taqsim kosinus alfa degani, to'g'rimi? Ko'paytirilgan kosinus alfa katta 0 dan. Shu yerda mana bu bilan mana buni shundaylikcha qisqartirib boraman. Shunda sinus alfa katta 0 dan degan hosil bo'ladi aziz do'stlar. Qachon alfa sinusimiz 0 dan katta, ya'ni musbat qiymatlarni qabul qiladi? Qaysi choraklarda? Mana ko'rib turibmizki, birinchi hamda ikkinchi choraklarda ekan. Demak, javobimiz birinchi va ikkinchi choraklar degan bo'lib qoladi aziz do'stlar. Bu esa mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan. Hop, demek 12. misolimiz. Agar deyapti, sinus ko'paygan kosinus 0 dan kichik bo'lsa, burchak qaysi choraga tegishli? Endi do'stlar, qachon qanaqa sonni bir-biriga ko'paytirsak, manfiy son hosil bo'ladi? Qachonki yoki sinus manfiy ko'paygan kosinus musbat bo'lib qolsa, bu 0 dan kichik bo'ladi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasa, sinus musbat bo'lib, kosinus manfiy bo'lib qolsa, unda ham 0 dan kichik bo'ladi. Xuddi mana shunday choraklarni aniqlaymiz aziz do'stlar. Hop, demak, aniqlaymiz bu ishni. Qachon qarab turibmizki, mana sinus musbat, kosinus manfiy, demak ikkinchi chorakni olamiz. Yana qanday? Mana ko'rib turibmizki, 4-chi chorakda ham xuddi shunday, to'g'rimi? Sinus manfiy, kosinus musbat, demak 4-chi chorak. Demak aziz do'stlar, 2 va 4-chi choraklar degan javob bo'lar ekan, bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, endi 13-chi misolimiz. Bu yerda aytilyapti, quyidagi sonli ifodalarning qaysi biri musbat? Hop, m dan boshlay qolaylik. Kosinus 320 gradus nechinchi chorak? 4-chi chorak. Musbatmikan? Musbat ton ekan. Musbatni bulamiz. Sinus 270 gradusda 217 gradusga kechirasizlar. 217 gradus qaysi chorakka to'g'ri keladi? 3-chi chorakka to'g'ri keladi, to'g'rimi? 3-chi chorakda kosinus sinusimiz nimaga teng ekan? Manfiyga teng ekan. Demak, musbatni manfiyga bo'lsak, manfiy son hosil bo'ladi. Bizdan musbatni so'ralyapti. Nga keldik. Ncha katangimiz 187 gradus. Bu nechinchi chorak? 3-chi chorak. 3-chi chorakda katangimizimiz necha, mana musbat. Musbatni bo'lamiz tangeniz 340, ya'ni 4-chi chorakka, manfiyga bo'lsak, bu ham nimaga teng? Albatta, manfiy songa teng. Hop, endi n ham xato ekan. Pch. Hop, tangeniz 185 gradus, ya'ni 3-chi chorak. 3-chi chorakda tangeniz musbat ekan. Taqsim. Hop, sinus 140 gradus, ya'ni nechinchi chorak? 2-chi chorak. Sinusimiz 2-chi chorakda nima? Musbat. Musbatni musbatga bo'lsak, musbat son hosil bo'ladi. Demak, bizdan p ni so'rayapti ekan do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Hop, demak, 14-chi misolimizda quyidagi sonlardan qaysi biri manfiy deyilyapti? A dan boshlasak. Hop, tangeniz 247 gradus nechinchi chorak? 3-chi chorak bo'ladi. Tangeniz 3-chi chorakda mana ko'rib turibmizki, musbat qiymatlarni qabul qiladi. Musbatni ko'paytirsak, sinus 125 2-chi chorak musbatga nima bo'ladi? Musbat son hosil bo'ladi. Bizdan manfiyni so'ralganda A javob chiqib ketdi o'zidan. Hop, B javob ko'rdik. Hop, katangeniz 215 gradus. 215 gradus katangeniz bu hop, 3-chi chorak. Katangeniz 3-chi chorakda nechiga musbat son qabul qiladi? Musbat. Sinus, kosinus 4-chi chorakdachi musbat sonni qabul qiladi. Musbatni musbat ko'paytirsak, musbat hosil bo'ladi. Hop, D ga o'tadigan bo'lsak endi. Hop, sinus 247 gradusda. Sinus 247 gradus degani bu 3-chi chorak degani. Ya'ni manfiy ekan. Manfiyni ko'paytirsak, kosinus hop 276, bu o'zi 4-chi chorak. Kosinus 4-chi chorakda qanaqa? Musbat. Manfiyni musbatga ko'paytirsak, manfiy son hosil bo'ladi. Bizdan manfiyni so'ralgan, demak, bu yerda D javob deb belgilaymiz aziz do'stlar.
Hop, endi 15-chi misolimizda. Quyidagi sonlardan qaysi biri musbat deyilyapti bu yerda? Hop, A'dan boshladik. Hop, katangeniz 187 gradus. Nechinchi chorak? 3-chi chorakda katangeniz. Musbat. Musbat taqsim sinus 4-chi chorakda. Manfi. Demak bu manfiga teng. Bizda musbat so'ralgandi. Hop, keyingisi B ga o'tdik. B'de kosinüs 4-chi chorakda müsbət. Sinüs 3-chi chorakda manfi. Demek bu ham manfi getdik. Hop, C'ga o'tdik. Sinüs 148 gradusda. Yani 2-chi chorak. Doğru mu? Müsbət. Kosinüs 4-chi chorakdachi müsbət. Demek müsbətni müsbətə bölsək, müsbət son hosil bo'ladi bizdan. C javobni so'rayapti ekan aziz do'stlar. Hop, endi 16-chi misolimizda quyidagi sonlardan qaysi biri manfiy deyilyapti? Hop, A dan boshladik. Sinus 80 gradusda qaysi chorak bo'ladi? Birinchi chorak bo'ladi. Bu müsbət. Müsbət taqsim sinus 149 grad, ya'ni ikinci chorak. U ham müsbət. Müsbətni müsbətga bo'lsam, müsbət son hosil bo'ladi. Bizdan manfiysini so'ralyapti. A ketdi. B keyingisi. Kosinus 98 gradus, ya'ni ikinci chorak. Kosinus ikinci chorakda manfiy. Hop, kosinus 256 gradus. Bu uchinchi chorak o'zi, to'g'rimi? Bu yerda ham manfiy, manfiyga manfiy, musbat. Bu ham emas, demak. Hop, C javob ko'rdik. C da kosinus 300 gradus, ya'ni 4-chi chorakda musbat. Sinus 4-chi chorakdachi mana 316 gradus. Bu yerda manfiy. Müsbətni manfiyga bo'lsak, manfiy son hosil bo'ladi bizdan manfiy, ya'ni C javobini so'ralgan ekan. Xo'p, demak 17-chi misolimizda aytilyapti. Xo'p, quyidagi sonlarning qaysi biri manfiy deyilyapti? Misol uchun A dan boshladik. A sonimiz sinus 540 gradusga teng ekan. Endi bunu manfiy yoki musbatligini aniqlash uchun aziz do'stlar, har doim bilinglarki, bu 360 gradusdan katta qiymatmi? Ana shundan 360 ni ayiraveringlar. Qachonki 360 gradusdan kichik bo'lmaguncha. Xo'p, bundan 360 gradusni ayirib borsam 0, bundan bir qarz olsam 14 dan 6 ketsa 8. Xo'p, bu yerda 4 qoldi, 180 gradus bo'lib qoldi, to'g'rimi? 180 gradus. 180 gradusda sinusimiz qaysi chorakda bo'ladi? O'zi mana buning chegarasi turadi. Ya'ni musbat bo'ladi bu yerda. Musbat qiymat ekan bu. Demak, bizdan manfiy so'ralgan, demak bu javob emas. Endi keyingisi B ga o'tdik. B teng kosinus 640 gradus. Bundan ham ayiramiz 360 ni. Hop, 0 dan 0 ketsa 0. Hop, 1 ga o'tsak 14 dan 6 ketsa 8. Bira bo'tganimizda 5 bo'lgan, 5 dan 3 ketsa 280. Hop, kosinus 280 gradus, ya'ni nechinchi chorak bo'ladi u? 4-chi chorak bo'ladi. U yerda nima u? Musbat. Demak, bu ham emas ekan. Keyingisi C. Tangeniz 545 gradus. Bundan ayiraman 360 ni. Hop, bundan bu ketsa 5, bunga bir qarz olsam 14 dan 6 ketsa 8. Bira bo'tganda 4 bo'lgan 185 gradusda nima tangeniz 185 gradus, ya'ni nechinchi chorak? 3-chi chorakda tangeniz musbat. Demak, bu ham emas. Keyingisi. Hop, D ekan, D. Bu teng K tangeniz hop 405 gradusga teng. Bundan ayiraman 360 ni. Ayirsam, bundan ayirsam 5, bir qarza bo'lsam 10 dan 6 kelsa 4. 45 gradusda katangeniz 45 gradus, ya'ni 1-chi chorakda u musbat. Demak, ko'rib turibmizki, hech qaysinisi manfiy emas ekan. Bu yerda hech biri manfiy emas degan javob, ya'ni E javob bo'ladi aziz do'stlar. Xo'p, demak 18-chi misolimizda aytilyaptiki, P nuqta uchun 0 nuqtada. Nuqtani koordinata boshi atrofida deyapti. 90 gradus burchakda u qaysi nuqtaga o'tadi deyapti.
90 gradusga ko'chirilganda qaysi nuqtaga o'tadi deyapti. Endi ya'ni shunday holat bo'lyaptiki, bu yerda aziz bo'lsa, mana bu grafik bo'lsa, mana bu oddiy, mana bu x o'q, mana bu esa y o'q bo'ladigan bo'lsa, hop, T nuqta, ya'ni nima ekan? 3u plus 3u 0 nuqta ekan. Ya'ni bu nima degani? X, y degani. Hop, x'imiz 1, 2, 3. Ya'ni mana bu yerda 3 nuqtada ekan. 3 nuqta bo'lgan vaqtda y'imiz 0 bo'pti. Ya'ni mana shu nuqta ekan. Mana shu nuqtani 90 gradusli burchak ostida ko'chirgan ekan mana bu yerga. 90 gradusli burchak ostida mana shu 3 ni ko'chirsak, u mana bu yerda 3 paydo bo'lib qoladi. To'g'rimi? Y o'qda. X esa 0. Qanday holatga ko'chib qoladi bu? P tegishli x, y, ya'ni x imiz endi mana bu nuqta to'g'risida 0 ga teng. 0 u 3 bo'lib qolar ekan aziz do'stlar, teskari holatga o'tib qolar ekan. A bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan. 19-misolimizda ham xuddi shunday. Minus 3 u 0 nuqtani koordinata boshi atrofida 90 gradusga burganda hosil bo'lgan nuqtaning deyapti. Koordinatalarni toping. Hop. Mana bu x o'q, mana bu y o'q bo'lsa, x imiz minus 3, ya'ni 1, 2, 3. Mana bu minus 3 ni, minus 3 ni 90 gradusli burchakka burdik. Mana bundoq burib deganimizda nima bo'lib qoldi? Y imiz minus 3 holatiga o'tib qoldi. X imiz esa endi 0 bo'lib qoldi mana. Mana bu nuqtada dastlab y 0 ga, x esa minus 3 ga teng edi. Endi x 0 ga, y esa minus 3 ga teng bo'lib qoldi mana bu nuqtada. Dastlab biz mana bu nuqtada turgan edik. Uni 90 gradusga burdik. Mana bu nuqtaga o'tib qoldik. Bu nuqta qanaqa nuqta? X imiz 0 ga, y imiz esa minus 3 ga teng bo'lgan nuqta ekan. Mana shunday javob bo'ladi aziz do'stlar. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak endi 20-misolimiz. Bu yerda aytilyaptiki, P nuqta 0 u 3 nuqtani koordinata boshi atrofida 90 gradusli burchakka burchakda hosil bo'lgan bo'ladigan nuqtaning koordinatalarini toping. Ya'ni bunda x imiz 0 ga, mana bu 0 ga, xo'p, y imiz esa mana bu y o'qimiz. Nimaga teng ekan? 1, 2, 3. 3 ga teng ekan. Hop, uni shunday 90 gradusga buraylik ekanki, mana shu nuqtaga butaylik ekan. Bu nuqtada koordinatalarni toping deyapti. Bu yerda nima bo'lib qoladi? X imiz minus 3 ga teng bo'lib qoladi. Demak, koordinata quyidagicha bo'lib qoladi. Minus 3 u 0 degan holatga o'tib qoladi. Y 0, x esa minus 3. Mana shunday nuqtaga o'tadi aziz do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan.